Assalomu alaykum, Qo'y bozori uz obunachilari. Bizni firmamizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar uchun maxsus video bo'ladi. Videoni boshidan bitta like bosib, e'tibor bilan oxirigacha ko'ringlar. Arashan laqabli Hisor qo'chqorlarni yangi partiyasini topib qo'ydim, aziz obunachilar. Yiriklaridan, haqiqiy boqma variantlardan. Likelarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turinglar, aziz obunachilar. Chiroyli video съёмка qilib, xudo xohlasa video davomida hammasini to'liq ma'lumotini qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilaman. Akalar, bugun sizlar uchun harakat qildik. Laykni bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib, qo'llab turasizlar, aziz obunachilar. Video davomida xatolik, kamchilik bo'lsa, kommentariyaga yozib ketinglar, aziz obunachilar. Keyingi съёмка larda ana shu xatoni takrorlamaslikka harakat qilamiz. 3 partiya qo'yib ko'rsatamiz, aziz obunachilar. Narxini ko'rib, o'zlaring baho berasizlar. Hammasi terilgan qo'ylar. 200 bosh qo'yni ichidan terib 50 bosh ko'rsataman, aziz obunachilar. 50 bosh. Xudo xohlasa qo'y boqmagan odamni ham boqqisini keltiradigan variantlari birinchi partiyaga 12 dona, aziz obunachilar. Buni sifatini ko'rib tomosha qilinglar. Like bosib, bizga ham nasib qilsin mana shunday qo'chqorlardan deb kommentariyani gumbillatib qo'yinglar, aziz obunachilar. Mana qo'chqorlar. 12 dona o'tgan yilgi variantlari, aziz obunachilar. O'tgan safargi съёмка mizda ham xudo xohlasa yaxshi qo'llab-quvvatlarlar, aziz obunachilar. Akalarimiz kelib olib ketishdi. Mana bu qo'chqor bitta ko'rsataylik, yakka ajraganda. Qulog'idagi nomeri, seriya nomeri 007, aziz obunachilar. Hozir bitta ko'rsataman, ushlab kelib. Namanganda hech kim qilmagan ishni qildik. Mana shu qo'ylarni hammasida qulog'ida nomeri bor. YouTube, Instagram profilimizda mana shu qo'ylarni qulog'iga joylab qo'yganmiz, aziz obunachilar. Hammasini bir joyga to'playmiz mana. Yaqindan ko'rsatgin. Нормальный holatda ko'rsat mana. Tanlab qaysi birini tanlasalang, aziz obunachilar, narxini kelishtirib beramiz. Tanlagan qo'ylaringni skrinshot qilib bersalang bo'ldi. Mana. O'z holatiga turganda ko'rsat. Mana shunday holatda. O'tgan safar ham Alisher bloger ukamiz bilan birgalikda съёмка qildik. Musofirdan, masofadan turib oladigan aka ukalarimiz qo'yni tanlasholmadi. Shuning uchun ozgina ozgina mana shunday holatda съёмка qilib ko'rsatishga qaror qildim, aziz obunachilar. Mana. Mana shu qo'chqor nihoyatda sho'x ekan. Mana bu tomondan to'sib tur. Bitta ushlab ko'rsatay. Ha, jonivor baq aka. Mana qo'chqorga bitta baho berasizlar, aziz obunachilar. Qo'chqorga и mana qulog'idan nomeriga. Mana. Ha, jonivor. Ha, jonivor mana. 007 золотой nomer. Qulog'idagi qo'y bozori uz. Xudo xohlasa YouTube, Instagram profilimiz, aziz obunachilar, qo'y bozori uz. Xudo xohlasa bitta bozorda yo'q variantlar bor. 5 milliondan 10 million so'mgacha qo'chqor bor. Kelsalaring ish bitadi. Mana. Nomerlarni ko'rsataman mana. 001. Mana bu qo'chqorni ko'ringlar, aziz obunachilar mana. Ha, jonivor mana. Qo'chqorni iligi baquvvatligini mana. Nasllikka ishlating mana nomeri. Tanlagan qo'yingizni mana shunday nomeri bilan съёмка qilib beramiz. Mana tishini ham ko'rsataylik. Ikki tish. O'ta qilish davri. Mana. Narxini baland qo'ymaymiz, aziz obunachilar. Bu qo'chqorlarni anaqa valyutni qo'chqorni maqtamaymiz. So'mda bo'ladi narxi, akalar. Bu tarafga yurgiz. Oldin to's. Bir xilda tursin qo'y mana. Kalla tomonlarni ham ko'rsat, oyoqlarini ko'rsat. Hamma yo'g'ini mukammal ko'rsatamiz. Hamma qiziqib turgan joyi narxida, aziz obunachilar. Narxi 7 million so'mdan 12 tasi bir joyga. Narxiga o'zlaring baho berib qo'yinglar, aziz obunachilar. Mana 7 million so'mdan. O'zimizni mana shu Qo'y bozori kanalidan ko'rib telefon qilishsa, ozgina bonusini qilib beramiz. Yana tag'in savdo qilasizlar, aziz obunachilar. Magazin emas, aytilgan narxga sotilmaydi, lekin sanab bergan pulingizga arzimasa olmang. Mana mehnat qilib, peshona teri qilib topgan pulingizga arziydigan variantlari. Mana. Bu qo'chqor jonivorlar juda baquvvat. Keyingi partiyasiga ham xuddi mana shunday Hisor qo'chqorlarni qora variantlardan bor. Qora kashtanlaridan, aziz obunachilar, mana svetini ko'rib maza qilinglar, tomosha qilib mana. Ozgina shu joyga bitta to'xtatib turgin, yem tashlab bitta ko'rsatay, yem yeyishini ham. Hurmatli tomoshabinlar, mana yemga haqiqiy tayyaridan boqaman. Sifati a'lo darajada bo'lsin degan aka ukalarimiz bo'lsa, mana bitta qo'ra bir-biridan ajramaydi. Mana shunday holatda. Dona olaman degan aka ukalarimizga ham sotamiz, yakkaga ham. Qaysi bir qo'chqor sizga ma'qul kelgan bo'lsa, belgilab ko'rsatib beravering. Ana shu qo'chqorni отдельно съёмка qilib, qulog'ida seriya nomeri bilan ko'rsatamiz. Sizga ma'qul kelsa, доставка xizmatlarimiz bor. Kelishib, xudo xohlasa, доставка larni qilib yetkazib beramiz. 12 dona mana. Ishqibozlariga mana. Yemishlarni ko'rsatib qo'y mana. Oxiriga yaqinroq borib. Mana bu qo'chqorni ko'ringlar, aziz obunachilar. Jonivor. Nima deyapti qo'chqor? Laykka arsa laykni bosib qo'yinglar. Keyingi partiyasini ko'rsatamiz. Akalar, bizdan uzoqlashmanglar. Ketdik keyingi partiyalarga. Hurmatli obunachilar, mana bu qo'chqorlar ikkinchi partiya qo'chqorlarimiz. Qora kashtan variantlaridan. Soni 30 dona, aziz obunachilar. Bir qator tomosha qilinglar. Hammasi terilgan qo'chqorlar, aziz obunachilar. Bunaqangi variantlari har doim ham kelavermaydi akalar. Yaxshi niyat qilib qo'chqorni eng zo'ridan bo'lsa tashlab qo'yib boqaman degan obunachilarimiz bo'lsa, ulgurib qolinglar akalar. Mana. Nasllikka olasizmi, yaxshi niyat qilib boqishga olasizmi, xudo xohlasa hamma tomonlama javob beradigan qo'chqorlar. Arzisa bittagina like bosib qo'yinglar. Mana qo'chqorlar. Hammasini qulog'ida nomeri bor, aziz obunachilar. Sekin chiroyli qilib съёмка qilaylik. Tanlab musofirda yurgan aka ukalarimiz, masofadan turib olayotgan obunachilarimiz shunday rasmga olib, mana qo'yni ko'rsating. Skrinshot qilib qaysi qo'y yoqsa, ana shu qo'yni tashlab beringlar Telegram yoki WhatsAppdan. Biz o'shani topishimiz oson bo'ladi, aziz obunachilar. Mana. Ko'p aka ukalarimiz qo'yni tanitishga ozgina qiynalishyapti, aziz obunachilar. Mana. Jonivorlar quyoshda tovlanadi mana akalar, e'tibor beringlar. Mana shunday holatda mana shu joyda bir xilda to'xtab turganda mana bitta съёмка qilamiz. Bir xilda tursa ana shunday, hop, yurgizmanda. Mana aziz obunachilar ko'ringlar. Nasllikka, zotga ishlataman degan aka ukalarimiz bo'lsa mana. Bir qator terilgan paytda qulog'ida hammasi nomeri bor, aziz obunachilar. Bittasi ushlab ko'rsatay mana. Qaysi birini ushlab ko'rsatsam bo'ladi? Baqa kecha jonivor. O'zingda bos. Mana. 043 ekan nomeri. Qo'y bozori o'z. Bizni YouTube, Instagram profilimiz mana shu, aziz obunachilar. Toza Hisori kashtan mana, uzunligi ham uzun. Mana shunday holatda mana aziz obunachilar. Kadrda orqasiga o'tib olaman o'zim mana. Olib kelib turing. Qo'ylar bir xilda tursin, to'sib turinglar. Sizga ma'qul kelganini xudo xohlasa yetkazib olib borib beramiz. Dostavka xizmatlarimiz bor akalar. Ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Videoda katta ko'rinyapti yoki kichkina ko'rinyapti bilmadim, aziz obunachilar. Realniy kadrda olyapmiz. Mana uzoq masofadan turib qo'ydi yonidan mana shunday holatda mana shunday holatda ko'rsatayotganimiz yo'q, aziz obunachilar. Mana yonidan ko'rsatsangiz boshqacha bo'ladi mana. Uzoq holatda mana maqsadlarimiz sotish. Xudo xohlasa bizdan olgan odam baraka topsin. Yaxshi kunga boqsin, aziz obunachilar mana. Mana jonivorlar bir xilda turibdi mana, aziz obunachilar. E'tibor bilan ko'ringlar mana. Mana. Yemga tashlanishiga ko'ringlar mana. Narxini akalar arzon narxda qilib qo'yamiz deb videoni boshida aytdik. Xudo xohlasa arzon. 6 500 000 so'mdan narxini o'tib beramiz. Mana. Mana obunachilar terilgan holati. Mana. Qo'ylar nihoyatda sog'lom, immunitet baquvvat. O'zimizni O'zbekistonda nasldor Hisori qo'ylari. Qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaveringlar. Telefon qilib bog'lansalar, lakasalarni tashlab beramiz. Tepasiga kelib ko'rib olsalar ham bo'ladi, aziz obunachilar. Bemalol kelib tanlab olishga imkoniyatlar bor. Mana. Obunachilar, har doimgidek mana eng zo'rlarini birinchilardan bo'lib sizlarga ilinamiz. Layklarni bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldirib, videoda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, kommentariyaga yozib ketinglar, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, kamchilikni to'ldirishga harakat qilamiz. Mana. Qo'chqorlar lekin nihoyatda ajoyib, aziz obunachilar. Tepasiga kelaveringlar, tomosha qilgan ham kelaveringlar, aziz obunachilar. Kelgan odamni ishi bitadi. 6 million 500 mingdan оптом narxi, 10 ta olsangiz ham ana shu оптом narxda ketaveradi. Mana. Dumbalari hammasi raketa dumba. Bir qator yursin mana shu tarafga qarab. Bir-biridan ajramaydi jonivorlar mana. Keyingi partiyasiga pul yengilroq variantlardan ham ko'p aka-ukalarimiz, hoji bolamiz so'rashadi. Keyingi partiyasiga ozgina pul yengilroq variantlardan bu, aziz obunachilar. Keyingi partiyasini ko'raveramiz. Hurmatli obunachilar, mana bu 3-partiyasi o'sha pul arzon varianti chiqsa olamiz deb kutgan aka-ukalarimizga. Soni serob, aziz obunachilar. Bundan soni cheklanmagan. 100 boshdan ortiqroq bor. Bemalol nechta kerak bo'lsa kelib tanlab olishlaring mumkin. Oyoq qo'li uzun, boqadigan variantlari mana. Yemga tayyor jonivorlar. Yosh oyligi ham zo'r, aziz obunachilar. 11 oylik atrofida, 10 oydan o'tgan. O'sha narxi o'zlaring bilgan shu 6 million so'mdan nechta olsangiz imkoniyat bor. Tanlab olishga ham 6 million so'm. 5 ta olasizmi, 10 ta olasizmi, 4 ta, bittaga imkoniyatim bor. Bitta olaman desangiz ham 6 million so'mga beramiz akalar. Mana. Qiziqqan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib pastdagi raqamlarga, aziz obunachilar, bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa kuzatib borishda davom etinglar. Bundan ham zo'rlari hali oldinda, aziz obunachilar. Narxlari yo'lida bo'ldi degan umiddaman akalar. Mana. Eng muhimi kelib tanlab olasizlar, aziz obunachilar, tanlab olishga imkoniyat bor. Xudo xohlasa, aziz obunachilar, imkon boricha har kuni yangi syomkalar qilib borishga harakat qilamiz. Kuzatib boringlar akalar. Layklarni bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldirib qo'yasizlar. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.